O'tgan zamonda Pufak, Somonxon va chipta kovush yashagan ekan. Bir kuni kuzning salqin tongida Hoy Pufak, chipta kovush, qani turinglar-chi. Qornim og'riyapti. Pufak, kel bo'tqa yeb ol. Katta qoshig'im qani? Idish bo'sh ekan-ku. Nega bo'sh? Chunki bo'tqa pishirmagansan. Nega bo'tqa pishirmaganman? Chunki hali pechga o'tin qalamagansan. Nega pechga o'tin qalamaganman? Nega? O'shanga. Chunki o'tin yormadik. Ha, sizlar bilan bir ish qilib bo'lmaydi. Bo'tqa yeging kelsa, pechda o'tirmay harakatingni qil. Do'stlar o'tin terish uchun o'rmonga jo'nashdi. Daryoga kelgach, undan qanday o'tishni bilmay qolishdi. Pufak. Hoy Pufak. Hammadan yengilsan. Senga mingashib daryodan suzib o'tsak-chi? Yo'q, yaxshisi, Somonxon bu qirg'oqdan narigi qirg'oqqa tortilib tursin. Ustidan o'tib olamiz. Hecham-da. Sendanga sana aytganingni qiladigan bo'lsam, oqibati nima bo'lishini bilasanmi? Nima? Chipta kovush ustimdan yursa sinib ketaman axir. Chipta kovush suvga yiqiladi. Sen esa Pufak, kulaverib yorilib ketasan. Ha. Keling, yaxshisi sizlarni men olib o'taman. Jiqqa ho'l bo'libsan. U yog'iga yurmaganing ma'qul. Suvga tushib butunlay bo'kib ketasan. Hoy Pufak, gulxan yoqqincha. Nimadir kuyyaptimi? Ay. Zo'r bo'ldi. Sinib oldim. Hoy Pufak, bo'tqa yemaysanmi? Katta qoshig'im qani? Kelib shoxlarni chop. Hey, Pufak! Bo'tqa yeyishga kel. Katta qoshig'im. Voy.
shuni ham eplay olmadingmi? Ehtiyot bo'l, Pufak. Yorilib ketma. Sizlar bilan bir ish qilib bo'lmaydi. Kechir, Somonxon. Boshqa unday qilmayman. Charchab qoldingmi, Pufakjon? Kel, yordamlashay. Yo'q, rahmat. Havoga uchib ketishni boshqa istamayman. Qanday yaxshi. Daryo yuzini muz qoplabdi. Oy, yana suvga bo'kdim. Noshudsan-da, chipta kovush. Somonxon qani? Va nihoyat do'stlar uylariga qaytishibdi. Pechkaga o'tin qalab, isinib olishibdi. Sizlar bilan bir ish qilib bo'lmaydi deganding. Yoqimli ishtaha. Mana seni katta qoshig'ing. Film G'ayratbek Abdulahadov tomonidan HD formatga o'zgartirildi. E'tiboringiz uchun rahmat.